Assalamualaikum dostlar, hafta şaharga hoş geldiniz. Şimdi navbatdagi videomiz Qo'qonda mana Starex'dan aldık. Starex qator bor ekan, 4 ta 5 ta mashinamiz bor ekan. Egalar ruxsat bergan aldık. Starex va furgonlari bor ekan. Mana bunda furgonlari bor ekan. O'shani ham aldık. Ko'ringlar. Video yoqsa like va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videoni poddashga qilib yuboringlar do'stlar. Videoni boshladik do'stlar. Dik do'stlar, Starex'dan boshladik. Xudo xolosa mana shu akamizni mana ko'ndirdik. Aka, yili nechchi buni? 2008. Kraska betda bor. Betno, ha? Betno. Betda bor ekan. 5% ekan-da. Shunaqa. Tak, nomer-nomerni ham beraverasiz. Nomer ham ketaveradimi? Ha, 446 ekan nomerlar. İçlerini qarang. Voy, voy. Starex, Hyundai mana ishlari ham hamma yo'q radnoy. Akkurat. Bunda aka kondisioner, rullar, git, hamma narsasi bor-a? Bor. Ishsiz kamchilik yo'q. Yo'q, yo'q. Metall. Bo'ldi. Qancha yurgan aka bu? 317 000. Mana pioner kolonkalar, mexanik korobka. Mexanika bo'ldi, buni ko'rsatishni kerak yo'q. Hamma yo'qi bor, deyaptilar. Buni sidina podagrev bo'ladimi, bular deyapti. Bunda yo'qmi? Bunda yo'q. Bo'ldi, mayli aka. Mana ichini ham. Bu o'zi ochiladimi yo? Buni bu ham elektronikasi bo'ladimi yo bo'lmaydimi bular? Bunikida yo'q. Yo'q a. Mana shu holatda, mana bu yukxona. Yukxona. Qaysi ochiqmi hozir yukxonani ham ko'rsatamiz. Mana shu idealligini mana ularga ham bu o'sha zavodskiy mashina aka. Ha. Buni ham haligisi bo'ladimi? Pozitsiya dedi-yu, o'shanga o'xshagan yo bir xil chiqam. Bir xil a. Hop. Orqasini hozir ochib ko'ramiz. Oy vo, orqasi ham ancha odam ketar ekan. Agar sidina qo'yilsa, bu ham bitta katta mana yukxonalar, mana linoleum qilingan, akkuratni vafshi chotki ekan. Nima deyishimiz ham mumkin do'stlar, mana prinsip topgani ham bor, mana hamma yo'g'i deyarli holatda. Vo, metani bor ekan. Bu metanga ekan-a. Yaxshi, bekitib qo'yaylik. Şimdi turursun ağzı şerigin havalarda. Gittik bana balonları bana. Yaşı kalatta. Yenge balonlar. İdeğerli bolda Starex gördük. Aga bitti motoru gösterdik. Unutmaz. Bu gaz görürdüm aga bu. Haa. Gittik. Mana dostlar, gaz gürer ekan, akkumulatorlar ham yok. Belki bunda ABS'ları var. Ham yok, ideal ne? Oldu, güzel de oldu. Kamçılık, motorlu kamçılık yok mu? Yok, hiç kadar yok. Yok, yemeydi başarılı. Maşinalı kamçılık yok, ne kadar çötki ha? Kınık olaydı. Oldu, oldu. Bir iki diyorum, maşinası soramayız. Oldu, şimdi pulluğa kızı kıyılık ekeyin. 14.000 soru yaptık. 14.000 kamı var, yakışı. Bazar kanca oldu ki? Ha. Uni hech pastga yuriladimi? Ozmoz yuramiz. Ozmoz yuramiz, ha. Demak, bo'ldi. Yetmay qolsa, yo'q, variant yo'q. Faqat naqd. Barterchi deb ularga ham. Bo'laveradi. Bo'laveradi? Telefon nomerini bering. 91lik. 695. 14-14. Mana do'stlar, ko'ringlar, Starex'da mana gaz yuradigani. Nechtalik edingiz gaz balonda? 100 talik. 100 talik, 100 ta, bo'ldi. 50 tadan 2 ta. Ha. Ularga ham bez ochirib. Mana. Yo'g'i? Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Ketdik. Starex'da mana navbatdagisini ko'ramiz. Bu gruzovoy o'sha furgoni yukli istanagan do'stlar. Mana bu nomeram. Boshqa chekan nomeram. Hozir ko'ramiz. Yili 2009 deyshyapti. 2009 bo'lsa, mana balonlari yangi ekan, zo'r ekan. Izyanli holatda. Aka, kraskalar yaxshimi? Hadiyatida bor ekan. Bu nomer shuncha qo'yilgan, o'zi shuni o'zimiz o'zimizdan qadada nomeri. Bo'ldi. Yurgani qancha? 490. 490 ming. Audio sistema, korobka avtomat ekan-a. Bo'ldi. Hamma yo'q mana. Radno buni ham o'sha konditsioner hamma yo'qi bor aka, gidravlika. Bo'ldi aka. Lyuks aka mana idealni do'stlar. Bo'ldi. Orqa ochiq aka? Ochiq. Mana yukxonamiz do'stlar. Mana ho-ho, bu ham mana akkuratni zakonda qilib taglari ham mana ideal holatda. Bo'ldi.
Mana StarX'imiz. Bu nömeri bu bitta haliga xolos deyshap, nömeri bor. Bu yerda qilinadi deyshapdi hammasi. Chiroylar ko'rakni qilib. Aka bu dizel ha? Dizel. Qancha deyapsiz? 12 ming. 12 ming. Rasxat yo'q mashina. Mashina qanaqa? 12 ming. Yog'iga tanlashdi. Ma'lummi? Bozor qancha qildi? Yo, endi chiqdi. Endi chiqdi. 11 pasiga yurilami aka? 11 pasiga, 11 tip pasiga ketmasin. 11 dan pasiga kelishmaymiz-a. Bo'ldi. Yetmay qolsa qo'yib beramizmi bir ikki oyga? Variantga. Barter bo'laveradi? Bo'laveradi. Telefon nomerini beringchi. 90. 90lik. 584 47 47. Aka kapot bitta ko'tarib olaman aka. YouTube Avtosahar aka. Mana ishlari, motorlarimiz, bozoringiz bersin aka. Rahmat aka. Dokumentlari ham yo'q bizda. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Mana shu StarX'imiz mana do'stlar, ideal. StarX gruzovoydan bu metallni dedingiz. Yili necha aka buni metall? 2008. Yurgani qancha? 390 ming. 390 ming. Mana ketdik. Kraskasi yaxshimi aka? Qanaqa? Bitta qanotida bor aka. Nariga qanotida? Bo'ldi mana bakoylar ham yo'q mana ideal salonlarimiz mana kofelarni ichib qo'yishib degalarimiz mana yurganini so'radik ham yo'q mana ideal kovriklar hammasi mana o'sha oldingi ko'rganlarimizda ham yo'q mana shu holatda do'stlar obzorda qilaylik mikrofonlarni ko'ramiz mikrofonlar mana shunda ideal holatda. Hey, orqa balonlar, arava ulagani sharoitlar ham yo'q, ideal. Nima ham deysiz, ortiqcha ma'lumotni do'stlar berishni bilmayapsizmi? Ham yo'q yaxshi, ham yo'q bor, ham yo'q cho'tki. Aka nechtalikdan metan? 120 talik. Bir torpeda bilan 50 talik, 400 talik. Ha. Jami 120 ta. Bitta kapot ko'rsatib bering aka, bitta ochinglar. Mana motorlarni ochib bersiz, shopraganski. Akkumulyatorlar yaxshi aka, motor rasxodlar yo'q. ABS ham yo'q, gidravlika ham yo'q, tiniq bo'ldi. Bo'ldi mana. Ko'rdik, bildik. Aka, endi pulini gapiring. Aka 12 mingdan tushib beramiz. 12 mingdan tushib beramiz. Bozor qancha qildi? Aka, ma'lum qilyapti. Kelishiladi-a uni. Yetmay qolsa qo'yib beraveramiz. Variant 10-15 qo'yib beramiz. Devorlarga barter marta bo'laveradi. Любой mashinaga ham kelishaveramiz. Mashinasiga qarab endi. Ko'r. Telefon nomeri ber. 90lik 506 7427. Telefon qilinglar do'stlar, mana ketaveradi nomeri. Generalni ham yo'q, dokumentlar zo'r. Bozoringiz bersin aka. StarX'lar do'stlar ko'rdik, mana 2 ta 3 ta oldik. Mana bu yerda Opel ham bor ekan. Opel'lar ham ta qiziqib ko'raveraylik-chi. 2006 deyishyapti. Ham yo'qlar, mana balonlarni ko'ramiz. Oldin mashinani bitta ko'rib olaylik. Bitta ko'rsatib yuboray, ha. Bitta ko'rsatib yuboray mashinani. Bitta obdan, zo'rodan, bu yerda kengligi uchun do'stlar bitta ko'rsatib olaylik. Yomg'ir ham mana boshladi. Allohni ne'mat mana yog'ilyapti, alhamdulillah. Yaxshi. Aka, endi qancha yurgan bu? 260 ming. 260 ming. Anuvchi kreskalar qanaqa? Kreskalar toza. Tozami? Audio sistema ham yo'qlari ideal. Aka, rullar gidravlik, ha, yo'qmi? Anuvchi konditsionerlari ham yo'qi bor. Konditsioner yo'q, korobkalar on tutadi. Mexanik. Mexanik korobka bo'ldi aka. Mana taglari ham shu radnoy hammasi. Bo'ldi. Orqa ochiq, ha? Ha, ochiq.
Kartoşkalar lan. Biraz dostlar, yani ertalab yaxshi choy ichib vaqtli kelganimiz uchun biraz yani qorni ochgan deb bo'ldi, shunga endi sal kamroq gapiryapmiz, uzr. Xudo xolasa Moskvichda chiroyli qilamiz ha do'stlar. Moskvichda ham olamiz, Qo'qonda ham so'raganlar bor. Mana ulari, mana. Osha. Hali ulagan sharoitlari bor. Mana shu opa orqasini ham umumiy ko'rsatib ko'ray. Umumiy qilib vaqtni zo'r ko'rsatib ko'ray. Mana Simasmi? Simas Beach deb qo'yganmi? Bilmayman, shularni o'qiladimi? Endi keling bitta ko'raylik. Aka oldim tochlari. Xo'p, aka benzin bu motor necha ham? 18. 18. Qancha yuradi o'zi? 120 da. Ha. Yaxshi, uni ABS-lar qayda ekan? Ichlari. ABS bor? Ha. Rasxod yo'q emas. Yo'q, tamam. Qanaqa yo'q, ha? Bo'ldi. Bo'ldi endi. Aka, mana nomer naq o'zimiz nomerga bo'laveradi. Ha. Aligimi? Qancha deyapsiz? 11. Qancha qildi bozor aka? Ketdi. Bo'ldi aka, kelishilaveradi deyaptilar. Mana telefon nomer beringchi. 90lik. 292. 0440. Mana do'stlar, aliga yetmay qolsa qo'yib beraveramizmi yo'qchaga? Rekvaga yetmay qolsa ham qo'yib beraveramizmi? Bartevchi. Bartev bo'ladi. Takmitlar hamma yog'iz bor aka. Bozoringiz bersin aka. Bo'ldi, rahmat. Mana yana bitta furgonli Starex'imiz. Aka, yili nechun? 11. 11 kreska. Kreska. Endi betib bor, 5% 10% ha. Ko'p emas. Balonlari cho'tki ekan ha. Zo'r ekan. Bo'ldi aka. Bir ko'raylik ichlarini obzor qilib bitta. Xo'p, mana buni kalpagimi bu aka? O, mexanik korobka. Ama yok, bana knopkali, bana bakoylar. Kaçı yürüyün? Turist 1000 kilometre. Turist 1000 kilometre. Gaz mı hake bu? Metan. Metan hake. Ay o. Benzinli motor, metan. Benzinli motor. Valla hake bu, uşa hame yok, bora. Bana sizin padagribi yok ha bunlarda? Bor, bor. Bor mu bunda? Üstü bak. Bor, bor. İki nesil bunlar. Bunlara yük kanalar hem dostlar. Bu endi ja bossa bir tonna gacha oldi. Bir tonna. Yo'q, endi mashina ham qurilamdi. Ketaveradi-ku, ha, anaqa qolar. 2 tonna ham olaveradi endi. Bu moslarda kamchilik yo'qmi aka, yaxshimi aka? Yaxshi joylar. Hamma yo'q, yaxshi. Motor yo'qmaydi. Bitta. Balonlari mana orqa baloni, orqa baloni endi o'rtacha bu ham. Aka, bitta oldinimni ko'rsatib bering. Ana kapot. Açıp verinki. Ana gazımız. Zabrupka şeyde mi? Aha. Oldu mu? Hı. O, ben dedik ana. Motorlar, avtomotor mıydı? Yok yok, motor mu? Yemeydi. Akımlardır yakışı ha? Akımlardır yenge. Oldu. ABS hem yok ama. Hı. Şöyle. Bu oldu ki bir iki doğru. Kemçede yok mu? Aha. Qancha deyapsiz aka buni? 12000. 12000 kami bor. Ha. Kelishamiz-a kamini. Bo'ldi. Barter bo'ladimi? Barter. Moshinasiga qarab. Yetmay qolsa qo'yib beraman. Variant ham bo'ladi. Masalan, 3-4 mingmi, 1-2 ming yetmay qolsa ham qo'yib beraveramiz. Iloji bor-chi. Kelishamiz. Kelishamiz-a. Telefon nomerini bering. 90lik. 90lik. 550. 550. 94-38. 94-38. Dokumentlar. Dokument zo'r. Hech qanaqa bo'lmaydi. Mana oformitmi yoki generalni beraverasiz? Hozircha generalnida o'zimizda. Ha, bo'ldi. Hujjatlar dokument bo'yicha. Bo'ldi aka. Rahmat aka, bozoringiz bersin aka. Xo'p.